va aylantirish usullari haqida gaplashamiz undan oldin biz boshqa darslarimizda sizlar bilan bu mavzu bo'yicha gaplashgan edik va masalalar ishlab ko'rsatganmiz bugun geometrik elementlarning asosiy hash gorizontal va frontal sistemada berilgan noqulay proyeksiyalar bo'yicha ularning masala shartiga muvofiq bo'lgan qulay proyeksiya yasash uchun eprni qayta tuzish kerak birinchisi reaksiya tekislik almashir usuli bu nima degan savolga javob beramiz bu usulda berilgan geometrik elementlar qo'zg'almas deb qaraladi ya'ni berilgan bo'lsin bizga mana shu tekisligimiz buni qo'zg'almas deb qaraydigan bo'lsak gorizontal va frontal tekisliklar sistemasi yangi masalan shartiga muvofiq qulay holga sistemaga almashtiriladi ko'rib turganimizdek mana bu joylarni qo'zg'almas deb qaradikda bu z ani bu joyga almashtiramiz buni koordinatalar sistemasia otkaib koradigan bo'lsak bizga tekislik berilgan ya'ni frontal va gorizontal tekislikdan chiziq o'tkazilgan va mana shu masofani olib kelib bu joyga qo'yilyapti bu almashtirish usuli deyiladi endi sizlar bilan aylantirish usuli haqida gaplashamiz bu usulda aksincha asosiy proyeksiya tekisliklari gorizontal frontal qo'zg'almas deb qaraladi bu tekislik berilgan geometrik elementlar masalaning shartiga muvofiq qulay kelguncha fazoda bir yoki bir necha marta aylantiriladi ya'ni masalani ishlab bo'lguncha bir marta emas bir necha marta aylantirilar ekan yani, demak shuning uchun aylantirish usuli deb ataladi sizlar bilan proyeksiya tekisliklarining almash usuli haqida to'xtalamiz proyeksiya tekisliklari almashish usulida obyektning proyeksiyalari berilgan tekislik sistemasida eski sistemadan bir biriga perpundikulal bo'lgan ikkita yangi tekislik sistemasiga o'tiladi proeksiya tekisliklarini almashish usulida bir necha usullari bor birinchisi berilgan to'g'ri chiziq yangi sistemada xususiy holda to'g'ri chiziq gorizontal yoki frontal bo'lib qolishi ikkinchisi izlari bilan berilgan tekislik yangi sistemadagi proyeksiya tekisliklarida biriga proeksiyalash bo'lib qolishi uchinchisi berilgan umumiy vaziyatdagi yangi sistemada preksi to'ri bo'lib uning bir proeksiyasi nuqtaga aylanishi tekis shakl ya'ngi tekislikka to'g'ri chiziq kesmasida beshinchisi berilgan tekis shaklning tekisligi yangi sistemada proeksiya tekisliklardan biriga parallel bo'lib qolishi berilgan umumiy vaziyatdagi a uchburchakning tekisligi yangi sistemadagi proeksiya tekisliklaridan biriga e nisbatan gorizontalga parallel bo'lishi endi bizga uchburchak ab s berilgan deylik bu yerda ab ni qarab chiqamiz ya'ni ox o'qida frontal gorizontal tekislik berilgan bundan o'tkazib chiziq chiqarib olyapmiz bos chiziq to'qson gradus perpendikular chiziq tortyapmiz va bundan bungacha bo'lgan masofalarni qo'yib chiqyamiz mana va asosiy chizig'imi bu asosiy chizig'imizga parallel chiziq tortamiz orasi hammasi bir xil va bunga parallel va h bir v bir deb x ikki qib yozib qo'yamiz bu yerda bir edi endi ana o'sha bundan bungacha bo'lgan masofalarni olib kelib qo'yamiz ya'ni mana bu joydan mana bu joygacham mana bu joyga bu joydan bu joygacha bo'lgan masofani mana bu joyga mana bu joydan mana bu joygacha bo'lgan masofani esa mana bu joyga olib kelib qo'ydik ana shunda bizning uchbuchagmizning haqiqiy uzunligi kelib chiqdi endi nuqta birorta o'q aylantirilganda uning aylantirish tekisligi hamma vaqt aylantiris o'qiga perpendikulyar bo'ladi ya'ni aylantirish o'qida qanaqa bo'lishini ko'ramiz proyeksiya tekisligia perpendikulyar o'q atrofida aylantirish ya'ni aylantirish aylantirish usuli proyeksiya tekisliklari qo'zg'almaydi bunda berlgan tekisligimiz qo'zg'almaydi proeksiyalanaotgan shakl yoki jism talabga muvofiq vaziyatga kelguncha fazoda aylantirdi ya'ni buni biz bir necha marta aylantirsak o'shanda aylantirish usuli kelib chiqadi joylashtirish usuli haqida gaplashamiz joylashtirish usullari izlari bilan berilgan tekislikda yasashga doir masalalar yechish tekislikda yotgan shakllarning haqiqiy ko'rinishi uchun berilgan bo'lsin bizga ya'ni tekislik izlardan bir atrof aylantirib o'sha şey yotgan proyekt tekisliklar bilan ustini tushirish jipislashtirish qulaydir ya'ni mana yani bu joyni ko'rishimiz mumkin bizga tekisligimiz berilyapti mana bu joydan unga asosiysi o'tkazib chiziq o'tkazilib mana strelka qo'yilgan qanaqa holatda aylantirilyapti ya'ni joylashtirib qo'yilishi ko'rsatilyapti bu joyi mana bunday joyg keltirilyapti mana bu joyi mana bu joyga va bundan esa mana bu joyga keltirib chiqarilyapti bu joyda soat strelkasi bo'yicha bu joydan esa soat strelkasi qarshi joylashtirilayotgan ko'rishimiz mumkin ekan tekislikning gorizontal izi uning gorizontaliga bir xususiy vaziyatdagi gorizontal frontal izi esa xususiy vaziyatdagi frontal bo'lib uchun bu yuqorida tekislikni o'z gorizontal frontal atrofida aylantirishdan farqi yo'q shaklda umumiy vaziyatdagi p tekislikni shu tekislikda yotgan a nuqtasi mana bu a nuqtasi bilan bir gorizontal p ya'ni mana bu joy p hash atrofini aylantirib gorizontal tekislikka joylashish ko'rsatilgan keyingi darslarimizda ko'rishguncha xayr sog' salomat bo'ling